Bir yıl oldin PSG 24 yoshli hujumchisi bilan shartnomani 2 yilga uzaytirib, uni olib qolishga erishadi. Ya'ni u bolalikdan beri orzu qilib kelgan jamoasiga bormaydi. Fransiyalik futbolchiga o'shanda jamoa uning atrofida qurilishi, Chempionlar Ligasida g'olib chiqishga arzigulik tarkib yig'ilishi borasida qop-qop va'dani berishadi. PSG esa yakuniga yetgan mavsumda Chempionlar Ligasining yaqiniga kelish tugul ko'chasidan ham o'tmadi. Endi klub yana Kylian bilan shartnomani uzaytirgisi kelib qoldi. Ammo u rozi bo'lmadi va rahbariyat hujumchiga chiqish eshiklarini ko'rsatmoqda. Har transfer bozorida shov-shuv ko'taradigan Kylian Mbappe haqida endi har hafta yozishmoqda. Futbolchining atrofida bo'layotgan voqealar uning maydondagi daqiqalaridan ham ko'payib ketdi. Demak, bugungi videoda biz Mbappe'ning Demak, bugungi videoda biz Mbappe. Demak, bugungi videoda biz Mbappe'ning jamoasi bilan bo'layotgan nizolari va unga kelayotgan takliflar haqida gaplashamiz. Agarda tayyor bo'lsangiz, unda boshlaylik. Bir oy oldin PSG'ning Mbappe'ni sotmoqchi ekanligini eshitib, ha, klub biroz jahli chiqmoqda. Keyinchalik o'ziga keladi va Kylian bilan hammasi yaxshi bo'lib ketadi deb turgan joyimizda rahbariyat hazillashmayotganligini eslatib qo'ymoqda. PSG mavsum oldi o'rtoqlik uchrashuvlarini o'tkazish uchun Yaponiyaga yo'l oldi. Eng qizig'i, mana shu Yaponiyaga boradigan tarkib orasida Kylian Mbappe yo'q edi. Aynan mana shu xabar chiqqanidan keyin PSG uni haqiqatdan ham qo'yib yuborishga tayyor ekanligini ko'rsatib qo'ydi. Qiziq tarafi, Kylian yana bir mavsum qolib PSG'ni erkin agent sifatida tark etmoqchi. Ammo bunga yo'l qo'ymaslik uchun, ya'ni PSG Kylianning transferdan yaxshigina daromad olish uchun tish tirnog'i bilan kurashmoqda. Shunday ekan, parijliklar har qanday klubdan keladigan taklifni ko'rib chiqishga tayyor. Marka nashri Mbappe'ga qiziqish bildirayotgan 5 ta klubni sanab o'tdi. Keling, APLdan boshlasak. Manbaning ta'kidlashicha, kurashda Manchester United va Chelsea bor va bu klublar qaysidir futbolchisini ustiga pul qo'shib, uni sotib olishi mumkin. Mbappe'ning Chelsea'ga o'tish ehtimoli juda past. Sababi klub kelasi mavsumni Yevro kuboklarsiz o'tkazadi. United varianti bo'lishi mumkin, lekin Kylian umuman APLda o'ynamoqchi emas. Eng qizig'i, Tottenham ham Mbappe'ni sotib olishga harakat qilayotganligi haqida mishmishlar tarqaldi. Shporlar jamoani tark etishi mumkin bo'lgan Harry Kane'ga o'rinbosar izlamoqda va bu futbolchiga PSG qiziqish bildirmoqda. Ammo baribir ham Tottenhamga Mbappe'ni o'tish ehtimoli juda ham past. O'zi aslini olganda Kylianni Tottenhamga Tom Holland hazillashib taklif qilgandi. Aynan mana shu narsa ham bu xabarni tarqab ketishiga sabab bo'lgan bo'lsa, ajab emas. Voqea 2021 yilning oltin to'p egasini aniqlash marosimida sodir bo'ladi. O'sha kechaga Urg'imchak odam filmining bosh qahramoni Tom Holland ham tashrif buyurgan edi. O'sha yerda u Mbappe bilan ko'rishib qoladi va unga Tottenhamga o't deya hazillashadi. Shimoliy Londonda tug'ilgan aktyor o'zining shahar klubi hisoblangan Tottenhamga muxlislik qiladi. Nima bo'lgan taqdirda ham Mbappe'ning APLga o'tish ehtimoli juda ham past va Fransiyadagi manbalar ham buni inkor qilishmoqda. Ammo kurashga boshqa bir kutilmagan klub qo'shilib qolganga o'xshaydi. Fransiyaning L'Équipe nashri Mbappe'ni sotib olish uchun Barsa faol harakat qilayotganligini aytdi. Aytishingiz mumkin, Brozovich uchun Interga 23 million euro to'lay olmagan klub qanday qilib eng qimmat transferni amalga oshirmoqchi deb. Lekin Barsada Luis Enrique'ning yoqimtoylari bor. Manba Kataloniya jamoasini Gavi, Pedri kabi futbolchilar bilan almashish imkoniyati borligini aytdi. Ha, bu kurashda Barsa bor degan xabarlar klub muxlislarini biroz xursand qilgan bo'lishi mumkin. Lekin Ispaniyadagilar ushbu turdagi xabarlarni inkor qilishmoqda. Ular Barsani hech qanaqasiga Mbappe'ni sotib ololmasligini va klub bu kurashda yo'qligini aytishmoqda. Ya'ni Barsa Mbappe'ga qiziqyapti degan xabarlar asosan Fransiya manbalari tomonidan berilyapti va buni orqasi PSG turibdi. Mana shu yo'l bilan Parij klubi Realga ta'sir o'tkazishga harakat qilyapti. Barsa transferlarini yoritib boradigan Gerard Romero ham klub hech qanaqasiga Mbappe'ni sotib olmoqchi emas dedi. Menimcha endi hujumchi uchun asosiy favoritlar haqida gaplashish payti keldi. Ayni paytga kelib Mbappe'ni sotib olish uchun bir dona klub jiddiy harakat qilmoqda va ular rasmiy taklif bilan ham chiqishgan. Messini qo'lga kirita olmagan Al Hilol Kylian uchun transfer bozorida shovqin ko'tarmoqda. Saudiya klubi PSG'ga 300 million euro bermoqchi. Bundan tashqari futbolchining maoshi yiliga 700 million euro bo'ladi. Shartnomaga ko'ra uni keyingi yil Realga erkin agent sifatida o'tish imkoniyati ham bor. PSG bu taklifni qabul qilishga tayyor. Klub xohlaganidan ham ko'proq olish imkoniyati tug'ilganidan xursand bo'lmoqda. Lekin Mbappe Al Hilolga o'tishni istamayapti. U Saudiyaga borgandan ko'ra PSG'da bir mavsum o'tirishni afzal deb bilmoqda.
Alixlor esa bu taklifni yaxshilash haqida o'ylamoqda. Ha, bu har bir futbolchining boshida bor ekan, mana Kilianning ham chekiga Saudiyaga borish imkoniyati tushdi. Lekin u o'tmoqchi bo'lgan klub Saudiyada emas, balki Yevropada joylashgan. Mbappe yuqorida sanab o'tilgan klublarning hech biriga qo'shilish niyati yo'q. Uning maqsadi Realga o'tish. Ammo Madrid tomon hali rasmiy taklif yubormadi. Sababi klub hujumchi narxini tushirishni istaydi. Shu sababli avgust oxirida harakatni boshlashi ham mumkin. Yoki tez orada klublar muzokaralarga kirishish uchun agentlik yollash haqida ham mish-mishlar tarqalmoqda. Sababi bu ikki klubning 2021 yildan beri aloqalari yomonlashgan. PSG'ning hali aniq qancha istayotganligi ma'lum emas, lekin Bruzellikdan yuqori 200 million eurodan past bo'lishi taxmin qilinmoqda. Mbappe'ning Real safiga o'tishi albatta ajoyib, chunki futbolchining o'zi ham yoshlikdan Madrid klubida to'p tepishni orzu qilib kelgan va bunga erishish uchun juda ham yaqin turibdi. To'g'ri, uning maqsadi kelasi yozda Real safiga o'tish edi, lekin endi vaziyat o'zgarib ketdi. Shunday ekan, yaqin 1-2 haftalar ichida Kilianning kelajagi aniq bo'lishi mumkin. Siz esa u haqdagi yangiliklarni Sports.uz saytida kuzatib borishingiz mumkin. Keyingi videolargacha xayr. Nima qo'yarmidim?